Aholi salomatligini asrash, koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini olish bo'yicha belgilangan vazifalar tegishli idoralar vakillari tomonidan so'zsiz bajarilmoqda. Xususan, aholi birinchi ehtiyoji uchun boradigan dehqon bozorlari, jamoat joylari to'liq dezinfeksiya qilinmoqda. Shuningdek, avtoparklar, muntazam yo'l patrul maskanlari, blok va to'siq postlarda avtotransport vositalari ham dezinfeksiyalanmoqda. Odatda poytaxt yo'llarida transport vositalarining harakat jadalligi yuqori bo'lgan. Karantin munosabati bilan uyda qolishga undovchi targ'ib otlar kuchaytirilgandan so'ng 27 mart kuniga nisbatan 28 martda harakat jadalligi biroz kamaydi. Lekin afsuski, arzimagan sabablar bilan yo'lga chiqqan ham shaharlarimiz ham talaygina. Hurmatli haydovchi, respublikamiz bo'ylab karantin e'lon qilganini xabaringiz bormi? Nima sababdan ko'chada yuribsiz? Xolamnikiga borib kelganim. Xo'p, mehmondorchiliklarni to'xtatinglar deyapti. Bordi keldini, tashuvchi bo'lib qolasizlar, virus tashuvchi bo'lib qolasizlar deyapti. Siz karantin qoidalarini buzyapsizmi? Zarur holatlarda aptekaga ruxsat berishadi. Unda ham bir kishiga. I bozor tugab, yegulik, oziq-ovqat tugab qolsa chiqib olib kelishga ruxsat beriladi oiladan bir kishiga. Sizning sababingiz to'g'ri kelmayapti-ku karantin qoidalariga. Albatta, haydovchilar orasida zarurat yuzasidan ko'chaga chiqqan yoxud xizmat vazifasi doirasida yo'llarda harakatlanayotganlari ham bor. Maqsadsiz shunchaki zerikkanidan ko'chaga chiqqan haydovchilar esa biz mikrofon tutganimizda turli bahonalarni o'ylab topdilar. Uyda bir ikkita narsalar bo'lib qoldi, shu zaruratdan biz chiqdik. Sizga yo'l patrul xizmat inspektori ham tushunchalar berdi? To'g'ri, ular aytdilar, biz rioya qilamiz, uyda o'tirishga, biz o'shanga xudo xolasi chiqmaslikka harakat qilamiz. Bankga chiqdim, banklar yopiq ekan, bir haftadan beri ko'chaga chiqmaganimizga ochiq deb o'yladik. Bular qizlaringiz? Da. Bular nima chiqdingiz? Bulardimi? Maktabga nargiga ketib turib, darsinga narsa olmoqchi edik. Ishga chiqqanmi? Qayerda ishlaysiz? Qurilish xususiy. Hozir mana karantin e'lon qilingan, xabaringiz bor, mumkin emas, bilasizmi? Nima mumkin emas? Chiqish ko'chaga. Uyimdan chiqmay o'tirayman. Yo'q, birinchi ehtiyojgagina chiqasiz. Mana birinchi ehtiyojim bilan chiqib, peshingacha ishlarimni bitirib, peshindan keyin uydaman. Sizga maxsus ruxsatnoma berilganmi? Yo'q. Demak, chiqmasligingiz kerak. Tushungan madaniyatli haydovchilar yo'l patrul xizmati inspektorining zarurat bo'lmaganda uyda qolish kerakligi haqidagi tushuntirishlarini to'g'ri qabul qilmoqda. Ayrim haydovchilar esa ochiqchasiga e'tiroz bildirib, uning salomatligi borasida qayg'urayotgan inspektorlarga qo'pol muomalada bo'lmoqda. Respublikamiz bo'ylab karantin e'lon qilinganidan xabaringiz bormi? Kecha qilib qo'yganmi mashinaning ichini? Yo'q, qilib qo'ygansiz, faqat jahl qilmasdan gaplashing. Zarurat bo'lmasa ko'chaga chiqmanglar deyilgan. O'sha zaruratdan chiqildi, yo'qki. Banisidan olib. Yo, banisidan bitta odam olib keladi. 3 ta odam bitta odam olib kelmaydi-ku. O'zingizlarni, oilani saqlash kerak-ku. Bu aytish kerak-ku, bu tushungan odamlar bir-biriga aytishlar kerak. Aksariyat haydovchilar juda ham arzimagan, bir sog'ligiga ham, boshqaga ham bir arzimaydigan sabablarni ko'rsatishyapti. Mana kimdir aytyapti, uyimizda pulimiz qolmadi, pul maydalagani chiqdik. Yana kimdir qurilishda ishlayman. Yana kimdir xolam kasal bo'lib qoldi, borib keliningiz bilan ukol qilyapman. Har xil haligi arzi oilasini bir sog'ligini ushlab qolishga arzimaydigan sabablar bilan ko'chaga chiqishayotganini tushuntirishyapti. Yurtimizga koronavirus infeksiyasi kirib kelguniga qadar harakatlanish erkin edi. Hech kim nega ko'chada maqsadsiz yuribsiz, uyingizda qoling demagan. Bugungi kun esa yo'llarda xohlagan paytda hech qanday maqsadsiz ham harakatlanaverishni yoqlamaydi. Ba'zi bir haydovchilar hali ham tushunishmayapti. Har birimiz o'z hayotimizga o'zimiz mas'ul bo'lishimiz kerak. Bu mas'ullik negizida oila yotibdi. Kech tomon borganda sizni transport vositangizga ko'plab fuqarolar o'tirishi mumkin. Ularda infeksiya bor yo'qligi hech kim kafolat bermaydi. Shuning uchun bugun o'zimizni o'zimiz asraylik. O'zimizni oddiy xatti-harakatimiz bilan mamlakatimizda koronavirus infeksiyasini ko'payib ketishini oldini olishga hissamizni qo'shgan bo'lamiz. Olib borilgan targ'ibot va tushuntirish ishlari natijasida Toshkent shahridagi avtomobil yo'llarida kunning ikkinchi yarmida biroz bo'lsa-da harakatlanish kamaydi. Lekin shunday bo'lsa-da hech qanday maqsadsiz ko'chaga chiqayotgan haydovchilar hamon uchramoqda. Zerikib ketdik. Bo'zib chidolmayman. Xo'p, ko'chaga chiqdingiz, kasal yuqtirib kirishingiz, infeksiya olib kirishingiz mumkin-ku uyga. Ko'chaga iltimos chiqmanglar, karantin qoidasini buzmanglar. Poytaxtning 70 ta chorrahalarida birinchi darajali ehtiyoj bo'lmaganda uyda qolish kerakligi haqidagi targ'ibot ishlari davom ettirilmoqda. Maqsad esa bitta: koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini olish. Ushbu ezgu maqsadga barcha yurtdoshlarimiz ham xayrixoh bo'lsalar, koronavirus pandemiyasiga qarshi kurashib, tunu-kun mehnat qilayotgan insonlarning zahmatli mehnatini qadrlab, uyda qolsalar, tez kunlarda bu infeksiyaga barham beriladi.